Turizm sohasini rivojlantirish sayyohlar oqimini ko'paytirishda xalqaro hamkorlik muhim ahamiyatga ega. 16-20 oktyabr kunlari Samarqandda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Jahon Sayyohlik Tashkiloti Bosh Assambleyasining 25-chi yubiley sessiyasi o'tkaziladi va bunday nufuzli tadbirga O'zbekiston ilk bor mezbonlik qiladi. Jahon sayyohlik tashkilotining ushbu muhim anjumani 2 yilda bir marotaba o'tkaziladi. Uning bu yilgi lokatsiyasi aynan O'zbekiston bo'lishi bu dunyo turizm bozoridagi imkoniyat va mavqeyimizga bildirilgan katta bir ishonchdir. Dunyoning 150 ga yaqin mamlakatidan keladigan mehmonlar uchun sayyohlik va sarmoyaviy salohiyatimiz namoyish etiladigan Samarqandda tayyorgarlik jarayonlari qizg'in. Nufuzli tadbirni yuqori darajada o'tkazish uchun barcha yo'nalishlarni muvofiqlashtiruvchi shtab faoliyat yuritmoqda. Qatnashuvchilarning agar u xorijiy bo'lsa, O'zbekistonga mahalliy bo'lsa, Qo'qon shahriga yetib kelishlaridan to tadbir yakuniga qadar harakatlanishlari uchun barcha sharoitlar ko'rib chiqilgan. Turizmda talab avvalo sifatli xizmat ko'rsatishga qaratiladi. Barchasi e'tiborda. Masalan, mehmonlar bilan birga yuruvchi 400 nafar volontyor, gid va shoferlar, hatto taksi haydovchilariga ham milliy arlamentli tashkilot logosi tushirilgan maxsus kiyimlar tayyorlangan. Samarqandning yangi tashrif qog'ozi, boqiy shaharda turli hududlardan kelgan ishtirokchilar badiiy chiqishlar qilib yurtimiz hunarmandchilik namunalarini namoyish etishadi. Shu o'rinda ma'lumot, O'zbekiston 2023-2027 yillar uchun UNVTO ijroiy kengashining vakolatlar bo'yicha qo'mitasi a'zosi hisoblanadi. Bu a'zolik tuzilmada qabul qilinadigan qaror va hujjatlar ustidan nazorat qilish vakolatini beradi. We are very happy to be in Samarkand, Uzbekistan to organize our 25th General Assembly. Joriy yilda Butunjahon turizm tashkiloti bosh assambleyasining 25-chi sessiyasiga mezbonlik qiladigan O'zbekistonning Samarqand shahrida bo'lganimizdan juda mamnunmiz. Forum birinchi navbatda turizm sohasidagi imkoniyatlarni o'rganish uchun butun dunyodan manfaatdor tomonlar, soha yetakchilari va investorlarni birlashtiradi hamda O'zbekistonda qulay sarmoyaviy muhitni namoyish etadi. Hozir esa tadbir arafasida juda hayajondamiz. Albatta, xalqaro darajadagi tadbirga yuqori saviyada tayyorgarlik ko'rishga harakat qilamiz. It's only a few days left to really prepare this big event for us. Dear ministers, dear colleagues, assalamu alaikum and greetings to all delegates of UNWTO 25th General Assembly. Jahon sayyohlik tashkiloti bosh assambleyasini o'tkazish bo'yicha tashkiliy qo'mita tomonidan xalqaro mehmonlar uchun video chorlov ham yo'llangan. Shunday qilib, Samarqand yana dunyo nigohida. Bo'lib o'tadigan tadbirga tayyorgarlik ro'yi zamin sayqali haqida xorijiy nashrlar maqolalar e'lon qilib bormoqda. Xususan, The Brussels Times bosh assambleyasining O'zbekistonda o'tkazilishi O'zbekistonning xalqaro maydondagi mavqeini oshirish uchun yangi imkoniyatlarni ochishi mumkin degan fikrlarni bildirgan. Shuningdek, o'tkazilgan sessiyalar, forumlarga to'xtalib, bu savdo, iqtisodiy, turizm va madaniy sohalarda jahon hamjamiyati bilan xalqaro aloqalarni yanada mustahkamlashdagi o'rni xususida aytib o'tilgan. The Travel Magazine jurnalida esa Samarqandning tarixiy joylari, Ipak yo'li haqida so'z boradi. U-Reporter nashrida ham e'tibor forumda yirik xorijiy investorlarga taqdim etiladigan loyihalarga qaratilgan. Hozirda ushbu tadbirni yoritish uchun 250 nafarga yaqin xorijiy hamda mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillari akkreditatsiyadan o'tgan. Agar tahlillar bilan solishtirib qaraydigan bo'lsak, xorijiy turistlar soni 2017 yilda 2 million 700 nafarni tashkil etgan bo'lsa, 2022 yilda bu raqam 5 million 200 nafarga va joriy yil 9 oyida esa 4 million 300 nafarga yetgan. Sayyohlarning o'rtacha qolish kuni ham 1.5 baravarga oshgan. Shuningdek, har bir xorijiy turistning respublikamiz hududi bo'ylab sayohat xarajatlaridan tashqari sarflaydigan o'rtacha mablag' summasi 2017 yilda 197 AQSh dollarini tashkil etgan bo'lsa, bu ko'rsatkich joriy yilda 400 AQSh dollariga yetgan va ichki sayyohlar soni ham 107%ga oshgan. Ishonamizki, bo'lajak ushbu anjuman bu ko'rsatkichlarni sifat va son jihatidan yanada yuqorilaydi.